qo'ying, men ularga aytib qo'ying, men deputatligimni ayting, o'sha turishga haqqing yo'q deb ayting. Ichki ishlar qonuniylikni ta'minlash va korrupsiya qarshi kurash bo'limini boshlig'imi? Doimiylik komissiyasi. Sizni boshliqlaring menga ochiq beradi, hisobot beradi har oy. Yet sharmanda bular. Qo'yvaring. Yo siz hozir ishni olib ketmoqchisiz. To'g'rimi? Siz hozir olib ketmoqchisiz. Nimaga aralashmaydi o'pa? Siz hozir uni idoraga olib bor deb buyruq berdingiz, to'g'rimi? Ya nima uchun hozir deputat olib ketmoqchisiz? Ya deputatligini bilib turib nimaga kuch ishlatyapsizlar? Bizda daxlsizligi. Yo, daxl nega bilmaysiz? Nega bilmaysiz? Xat yozib qo'yibdi. Nimani qayerga yozib qo'yibdi? Ya siz tanimaysizmi? Jahongir To'laganovni tanimaysizmi? Men tanimaymanmi? Ha, yo'g'i? Tanimayman. Yo'g'i? Tanimayman. Men aytib turibman-ku deputat deb. Men siz meni tanisizmi? Menga qarang, men o'rta chiziqdaman. Siz meni tanisizmi? Tanimayman. A meni ham tanimaysizmi? Men o'rta chiziq deputatman, tanimaysizmi? Men parket deyman. Boshlig'ingiz taniydi, siz tanimaysizmi? Men sizni tanimaymanmi? A, umuman tanimaysiz. So'rang bo'lmasa, olib keling, men hujjatni ko'rsataman. Nimaga? Ya nega hozir shunaqa zo'rlik qilyapsizlar? Tushunmadim. Ya nima uchun shunaqa qilyapsizlar? Nima uchun shunaqa qilyapsizlar? Feruza, sizni bilmasangiz bilib oling. Feruza Jo'rabekovna men bo'laman. Saidman Kalikulov. Juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi. Yo, hozir nima uchun ushlab turibsiz deputat? Nima uchun ushlab turgan? Ya nima uchun ushlab turib? Odamlar kim? Aynan bolachalari, xalqi ushlab turib nimaga ushlab turibsizlar? Xalqni nega bayramga kirgizmayapsiz? Ayting, yo nima uchun bayramga kirgizmayapsiz? Qaysi qonun talabiga bo'ysunmadim? Yo, tushunmadim. Nima tushunmadim? Nima bo'lyapti? Qo'yib yuboring. Talabiga bo'ysunmadim. Qo'yib yuboring, deputatni qo'yib yuboring dedim. Yo, nima sizlar ushlab turibsizlar hozir? Hozir siz aytdingiz, idoraga olib bordi dedingiz, to'g'rimi? Hozir siz aytdingiz bularga. Olib boring, yo. Yo, shu masjidga olib kelib yolg'on gapirmang. Tushundingizmi? Yolg'on gapirmang. Men ham borishim kerak. Borasiz. Yo, sizlar xalqni nimaga ushlab turibsizlar? Nega bayramga xalq olib kirmasdan ushlab turibsizlar? Savolimga javob bering. Yo, nima uchun ushlab turibsizlar? Shu bolachalar nega ushlab turibsizlar? Men savol beraman. Mayli, tartibga soling, o'sha yerda tartibga soling. Nega xalqni kirgizmayapsiz? Qaysi qonunni? Yo, nima uchun O'rta Chirchiqqa bayramiga shuncha artist kelgan bayramga xalqni, aholini kirgizmasdan mana bu yerda bir 50 ga yaqin bolachalar ushlab turibsizlar. Nima uchun? Nega bola ko'rmasligi kerak bayramni? Bayram bolalarga bo'lmasa kimga? Kimga bayram? Yo, kimga bayram? Bolalarga bo'lmasa, xalqqa bo'lmasa bayram kimga? Yo, siz ayting, kimga? Kimga? Yo, nima uchun? Nima uchun bolalarni kirgizmayapsizlar? Yo, nima uchun bolalarni kirgizmayapsizlar? Yo, xalqni kirgizmasligingizga sabab nima? Ayting, bolalari ushlab ko'rsatmang bo'lmari, o'sha bolalari ko'rsatishim kerakmi? Qonun bo'yicha ayting. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 54-inchi moddasini buzdi. Nima qildim? Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 54-inchi moddasini buzdi. Qaysi moddasini buzdi? Sizlar qonuniy talabiga bo'ysunmaysiz. Qaysi qonuniga bo'ysunmadim? Qaysi talabiga bo'ysunmadim? Yetti yil gaplashdik siz bilan. Qaysi talabga bo'ysunmadim? Ketyapman-ku. Qaysi? Nima talab qo'ydingiz menga? Sizga aytyapti. Siz qaysi talab qo'ydingiz men bo'ysunmadim? Savolimga javob bering. Sizga aytyapman. Ayting, o'sha talab edi. Qaysi talab ekanligini ayting. Yo'q dedim. Ayting, ayting, ayting. Siz talabga bo'ysunmadim, javob bering. Jamoa kelyapti. Maskasiz kelyapsiz, to'g'rimi? Maskasiz. Siz deputat ekansiz. Shuncha odamni, 50 ta odam mana bu yerda bitta joyda yig'ib o'tiribsizlar. Siz qon karate qoidasiga amal qilyapsizmi? Amal qilmayman. Eshikdagini yig'ib turibsizlar shu yerda. 50 100 ga yaqin odam turibdi shu yerda. Aka, uni biz chaqirib kelmaganmiz. Mana qilib shu maskasiz yaqinlashib turibdi. O'zi keldi. Men chaqirganman. Maskasi bor edi hamma. Siz tegib ushlab turibsizlar shuncha odam. Siz nimaga kelib o'tdingiz provokator qilyapsiz? Men provokatorlik qilayotganim yo'q, sizga savol beryapman. Men savolimga javob beryapsiz degan savol. Yo, to'xtab turing siz. Siz to'xtab turing. Men sizga aytdim. Men deputatman, tuman kengashim deputatiman dedim. Biz xalqni yonga olishimiz kerak. Qaysi savol? Mana bu yerda turgan 50 ga yaqin bolalar bilan, bolalar bilan. Siz xalq dushmani qo'yapsiz. Yo, siz hozir nima uchun bayramga bolalarni kirgizmayapsizlar? Aynan bolachalar nima uchun kirgizmayapsizlar? Olib kirib tartibga solib turing. Olib kirib tartibga solib turing. Olib kirib tartibga solib turing. Yo, to'lgan bo'lsa nima qilish kerak? Hozir borib tartibga solib turish kerak. Nima qilish kerak? Ya, bolalarni kirgizmay turibsiz. Siz keyin deputatni idoraga olib ketishga sizga kim huquq? Yo, hech kim idoraga olib ketmaydi. Yo, hozir siz buyruq berdingiz. Siz buyruq berdingiz hozir. Siz buyruq berdingiz. Siz buyruq berdingiz. Odamlaringizga olib bor idoraga, o'shda gaplashamiz deb. Yolg'on gapirmang. Yolg'on gapirmang. Yolg'on gapirmang. Erkak kishi bo'lib turib, huquq targ'ibot organining xodimi bo'lib turib, yolg'on gapirishga uyalmaysizmi? Hamma eshitib tushadi. Men baqirayotganim yo'q. Silva qiling anaqa kel. Ovozmi? Kameraga olib turavering. Yo, olib turibmiz, olib turibmiz. Prime efir qilyapmiz Facebookda.
Mana shuncha ichki ishlar xodimlari mana bu yerda 50 ga yaqin bolalari Qirg'izmasdan bayramga olib o'tiribdi. Bayram kim uchun tushunmayman men shuni. Tumani bayrami kim uchun? Ushlab turadingiz. Hozir mana shuncha janjal qilyapsizlar-ku. Biz Qirg'iz o'rganimizga, xalqni bayramga Qirg'iz o'rganimizga janjal qilyapsizlar. To'g'rimi? Yo noto'g'rimi? Yana yolg'on gapiryapsiz hozir. Yana yolg'on gapiryapsiz. Yo'q, yana yolg'on gapiryapsiz. Hozir erkak kishi bo'lib turib, ustingizda forma bilan turib yolg'on gapiryapsiz. İdoraga olib bor, hozir javobini ko'ramiz deb turib, hozir yana yolg'on gapiryapsiz. Qaysi talabingizga men bu sizga savol berdim? Bo'ysinmadim. Savolimga javob bering. Savol berdim, savolimga javob beramadingiz siz. Qaysi savolingizga javob bermadi? Qaysi savolingizga javob bermadi? O'zi yo'qdi. Savol o'zi. Savol o'zi yo'q. Savol o'zi yo'q, buni bilmayman qanaqa savolim berdim sizga, kameraga ham oldim. Video kameraga ham oldim. Tushuntiring, qaysi savol? Yo'q, men biz kirib ketdim. Dedik o'shalar joylashtiraman. Men o'zim tartibga solib beraman hozir deb men kirib ketyapdim. To'g'rimi? Yo kirib ketyapdimmi? Men o'sha xalqni, o'sha bolalarni tartibga solaman deb men kirib ketyapdimmi? Xo'p, sizlar nima qaytardilaring? Nega deputatni ushlab olib kirib obor idoraga olib bor deb nega shunaqa qilyapsizlar? Keldim uchun. Nega qo'limni qayirib olib ketmoqchi bo'lsiz? Siz men tanimas ekansiz. Men o'rtacha tuman kengashi deputatiman deb aytdim sizga. Xo'p, sizlar tanimasangiz so'rang, hujjatimni olib ko'rsatsam. Tanimayman. So'ray? Bularni ham tanimayman. A men o'rtacha chiqib bekor kelayotganim yo'q-ku. Nega bitta hamma taniydi? Mana bu yigit zo'r taniydi meni. So'ray? Men tanimayman. Yo'q, so'ray. Tanimasangiz, nega so'ravonlik qilib, qo'lda ushlab, zo'rlik qilib idoraga olib ketyapsiz? Yo, nima haqqingiz bor? Siz nima aytib turibman? Bu deputat, men deputatman. Bu 10 martadan chaqirgani uchun hokimiyatda, hokim buvani o'zi chaqirganlari uchun, yondagi pomoshchiga 10 martadan kelmayman desam ham chaqirayotgani uchun kelyapman. Hozir mana jurnalistlar olib kelyapman, xalqaro jurnalistlar olib kelyapman. Shu tadbirni men o'zim bilaman soat ichida kelsin. Siz menga xo'ja emassiz. Tushundingizmi? Siz menga xo'jayin emassiz. Siz gapirishga, biz ushlab turishga umuman haqqingiz yo'q. Tushundingizmi? Umuman haqqingiz yo'q. Men deputatman. Men deputatman. Deputatlar maqom to'g'risida qonunni o'rganib olib formada bo'lsangiz. Undan keyin ushlab turib, hozir siz meni mana shu yarim soat vaqtimni oldingiz. Siz umuman haqqingiz yo'qni, javobgarsiz. Tushundingizmi? Javob bering qonun oldida. Ya avval qonunni o'rganinglar, forma kiyishni oldim. Keyin chiqib, betim o'zinglarni haqingizni talab qilasizlar. Ya nimani ko'rmasdan? Nimani ko'rib, men aytib turibman. Tanimaysizlar men deputatligim, yo'q bilmaysizlarmi? Bilasizlarmi? Bekorga kelayotganimiz yo'q-ku, o'ynab hazillashib kelayotganmiz. Aytdim-ku, hozir yo'lga kelib, kelmay zo'rga kelyapman. Bilodimda bu narsalar, mashinalar shunaqa qilishini. Qoralarni joylashtirildi. Yo, hozir kirib aytamiz, ichki ishlar bo'limi boshlig'i bo'ladi. Kengash raisiga. Nima bu mayna o'xshining? Assalomu alaykum. Aytib qo'ying, mana ularga aytib qo'ying, men deputatligimni ayting, ushlab turishga haqqing yo'q deb ayting. Ichki ishlar qonuniylikni ta'minlash va korrupsiyaga qarshi kurash bo'limini boshlig'iman, doimiylik komissiyasida. Sizni boshliqlaring menga ochiq beradi, hisobot beradi har oyda. Ya, sharmanda bular.